Havo sal sovishi bilan bo'ytoqlarga sharp to'qib ortib qo'yadigan odam yo'q. Ma'lum bir loyiq tunishtirilgan supinichi 1 milliard 300 million odam orasidan o'ziga loyiq keladigan odamni topmoq oson emas. Uningdan ko'ra apongiz tunishtirgan yaxshiroqmikin. Nemishqa to'g'ri tunishgan apongiz tunishtirgandek ishonchli emas. Iqtisodshunoslar mundaq deb qaraydi. To'rdagi muhabbat bozor bor, ruh yo'q. Shunga unumi nihoyat tuban. To'rda loyiq tanlash uchun siz oldi bilan o'zingizning uchini to'ldirsiz, ham sharoitga asosan tanlaysiz. Bundaq qilish xuddi to'rda mol sotib olgandek o'ng'ay. Lekin odam bo'lish sifatimiz bilan siz bir mahsulotdek undaq oddiy emas. Loyiq tanlaganda tashqi go'zalliklar emas, hech bo'lmaganda qimmat qarashi muhim. Shunga bu xil tanlash shakli har qancha qilibmi ikki tarafni to'liq tushunadigan tunishtirg'ich shakliga qaraganda yana nihoyat tuban unumli bo'ladi. Sonliq ma'lumotga asoslanganda loyiq tunish to'rbatlarida qarshi taraf bilan ko'rishni xohlaydiganlar faqatla bir o'lish. Buning ichida faqatla 3% la o'zining munosabatini mo'yalashtirgan. Demoqchi bo'lganimiz to'g'ri tunishda odatda siz 80% ahvolda qarshi tarafning yuzini ko'ra olmaysiz. Sizning vaqtingizning hammasi nurg'unlagan yot jinslar bilan tushunish va paranglish bilan o'tib ketadi. Bundaq tavandalik nisbat va unumda siz 40 kirsingizmi muvofiq loyiq deb bo'olmaysiz. Lekin apangiz tunishtirgan loyiq undaq emas. Apangiz siz uchun barliq kerakli uchurni tayyorlab qo'ydi. Siz birlik qadamda qarshi tarafning ahvolini tushuna olasiz. Quruq paraq va o'rinsiz suhbat asosan bo'lmaydi. Uzdilli ko'risha olasiz. Kelishib qolsanglar, olishib baqsanglar bo'ladi. Kelishamsanglar hech bo'lmaganda yurak beradigan do'stga erisha olasiz. Bu intayin unumli ham yaxshi. Shunga vaqt isrof qilib, mavhum dunyoda muhabbat ishivermay, apangiz tunishtirgan qizlar bilan ko'rishib baqqandan